salom bolajonlar bugun biz siz bilan k tovushini so'z va jumlalarda mustahkamlash mavzusida mashg'ulot məşğulat o'tamiz mashg'ulotimizni nafas mashqlaridan boshlaymiz burundan chuqur nafas olib quyidagi mashqlarni bajaramiz endi esa artikulyatsion mashqlarni birgalikda bajaramiz qo'ziqorin belkurak arg'imchoq yelkam shirin murabbo ot ovoz mashqini birgalikda bajaramiz ko'rsatilgan unli tovushlarni bir nafasda cho'zib talaffuz qiling berilgan so'zlarni baland past shivirlagan ovozda o'qing nutqiy nafas mashqlarini birgalikda bajaramiz bo'g'inlarni bir nafasda talaffuz qiling pa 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 barakalla bolajonlar k tovushining artikulyatsion holatini takrorlab olamiz lablar bir biridan biroz uzoqlashgan holatda bo'ladi tishlar orasi biroz ochiq k tovushi a i e, o u unli tovushlar bilan birgalikda talaffuz qilinganda til uchi pastki kurak tishlarga biroz yetmay turadi tilning orqa kuragi yumshoq tanglay bilan birikadi yumshoq tanglay ko'tarilgan bo'lib burun yo'llarini yopib turadi uning natijasida o'pkadan chiqayotgan havo oqimi og'iz bo'shlig'idan o'tadi un paychalar ochiq tovush jaranglamaydi k tovushini o'yin orqali mustahkamlash tipratikanga yordam ber o'yini bu tipratikan tipratikan qo'ziqorinlarga yetib olish uchun yordam beramiz buning uchun k tovushiga oid bo'lgan so'zlarni to'g'ri talaffuz qil tipratikanga yordam berish uchun berilgan so'zlarni to'g'ri talaffuz qil ruchka ko'ylak koptok maktab konfet etik kapalak kosa uzuk nok eshak juda yaxshi barakalla k tovushini jumlalarda mustahkamlaymiz rasmlar o'rniga so'z qo'yib jumlalarni o'qing barakalla bolajonlar k tovushi talaffuziga e'tibor berib she'rni ifodali o'qing men terakman terakman men hammaga kerakman osmon mening yelkamda men olamga tirgakman juda yaxshi barakalla uyga vazifa bugungi o'tilgan mavzuni ota onangiz bilan takrorlang bugungi mashg'ulotimiz tamom xayr bolajonlar